Hojatxonaga tez-tez borish azobidan qanday qilib 3 kunda qutulganligi haqida gapirib berishmoqchi. Inshaalloh, mana Kotibjon tog'a, gapirib berasiz hozir. Albatta. Siz tengqurlar, qiynalib yurganlar bo'lsa, hojatxonaga kechasi bilan ko'p borayotganlar bo'lsa, bu videoni ko'rgandan keyin qiyinchiliklari yo'qoladi, xudo xohlasa. Albatta. Sizni holatingizga havas qilganlar shu videoga bitta layk bosib qo'yishadi, inshaalloh. Man bir 10-15 yildan beri mana shu prostatit kasalligidan azob chekardim. Ba'zida shu ishonsangiz, 10 martagacha kechasi chiqaman. 10 martagacha. Uyqu yo'q. Endi shu uxlab ko'zingiz ilinsa chiqib, shu siydik qissaydi borib, shu hali hojatni qilib kelgandan keyin yotasiz. U yoqqa og'anaysiz, bu yoqqa og'anaysiz, uyqu kelmaydi. Keyin yana turasiz, yana mana shunaqa ahvol bilan na kechasi uyqu yo'q, kunduzi ham shu haligi bir joyga borib bir ko'proq o'tirolmaysiz. Birpas o'tirsangiz darrov qistab qoladi, yugurib tashqariga ko'pchilikni orasidan chiqishga odam xijolat qiladi, chiqishga odam majbur bo'lib qoladi. Tabletka, ukollarni juda ko'p olganman, juda ko'p olganman. Endi man bir ikki marta umraga borganmanda, shu umrada endi mana shunaqa qo'zg'ab tursam, man nima qilaman degan fikrlarda o'sha yerga ketyapman, bir olam nimalarni, tabletkalarni olib, o'shalarni ichib yurganman, uka. Endi ular shu ta'siri unchalik ko'p emas, gapni to'g'risida, ta'sir qildimi bilmayman, ammo lekin sal pasaygan. O'sha masalan 5 marta chiqayotgan bo'lsam, 4 marta bo'lgan, 10 marta chiqayotgan bo'lsam, shu mana shunaqa qilib sal pal ta'sir qilganu, lekin mani shu bir maza qilib yuradigan holatim bo'lmaganda, gapni to'g'risida. Bu hojatxonada siydik kelishi, bo'shanishingiz, achishishlar bo'larmidi? Shu haqida gapirib bering. Bo'lardi, uka, bo'lardi. Chunki mana shu borib siyishni o'zi ham muammo edida mangada. Shu borib o'tiraman, ozgina ketadi, keyin birpas turib yana qistaydi, birpas turib yanada o'sha o'rnimdan turib shu bir shimimni top kiyib olgunimcha yana bir marta qaytib o'tirishga to'g'ri keladi. O'tirganda ham kichkina bir ipliqdak oqadi, напор yo'q вообще. Mana shunaqa bo'lib juda qattiq qiynaldim, uka. Achish ham bo'lardi ba'zi ba'zilarda. Shu haligi sovuqlikni ko'p yeb qo'ysam, men nima bilmayman, shu achishib shu odamni qiynardida. Xullas kalomda shunday o'tirib nima yozilsam shovullab ketyaptida, bir maza qilasiz, voy, tanangiz rohat oladida. Yoshlikda qanday bo'lgan Ay, bo'lsa, mana shunaqa maza bo'lib qoldi. Mana hozir yaxshi bo'lib yurib, ko'chalarga chiqib yurib, so'rovlarga borib kelib turibmiz, uka. Hozir kechasi bir marta, 10 marta edi, juda qiyin edi o'shanda. Mana shu holatda bir juda qattiq qo'zg'ab qoldi oxirgi paytda. Qo'zg'agandan keyin ukam keluvdi, ukam bilan gaplashib tursak, man shunaqa bo'ldim desam, aka, bir mana u nimaga, haligi urolog doktor kelgan doktorxonamizga, o'zimizni poliklinikaga, shunga bir olib boraymi dedi. Mayli, boraylik deb bordik. Borsa, u bilamcha yaxshi bola ekan. Keyin ko'rib, apparatlarga tushirib ko'rib, amaki dedi, juda ahvolingiz og'ir dedi, gapni to'g'risida, 6 oy, 7 oyni ichida dedi, umuman siyolmasdan qolasiz dedi, o'sha yonboshingizdan teshib qo'yamiz dedi. Keyin shu haligi Kateter oqib yotadi, kateter bilan dedi, oqib yotadi, to'rtta odamni ichiga kirolmaysiz, bir qari odam ekansiz, bir u yoq bu yoqqa yo'riq bo'riqlarga chaqiradi, borib shu yerda bir o'tirolmaysiz, xijolat qilasiz, uyingizdagilarga ham malol kelasiz u uylar bilan. Shuning uchun nima qilmasdan tezroq borib operatsiya qildiring dedi. Bir chiroyli mana hozir oldingizda o'tiribman uka. Напор qanaqa, yaxshimi? Напор juda zo'r. Shu o'sha aytyapmanku, o'sha 25 yoshimda qanaqa bo'lgan bo'lsam, hozir напор ana shundoq. Hozir to'liq bo'shalyapsiz, Ha, to'g'rimi? Shu to'liq, o'sha shovullab ketadi, tamom, juda yaxshi bo'lyapti. Achishish yo'q, xudo Yo'q, xohlasa. achish yo'q, juda yaxshi, xudoga shukur. Siz oldin bunaqa yengil operatsiya borligini bilmagansiz-da, Yo'q. to'g'rimi? Yo'q, man endi operatsiya desa Kesadi deb o'ylagansiz. Kesadi deb o'ylaganmiz. Kesib, keyin u anchagacha uning nimasini, dardini tortib Yotaman deb yuraman o'ylagansiz. o'ylaganmiz. Mana qo'limdan ushlab, gapni to'g'risida, bunda muhovati yo'q, shu qo'limdan ushlab olib borib, analizlarni qildirib, bir kun ertadan kechgacha shu bilan ovora bo'ldik. Keyin kechqurun haligi doktor keldilar. Doktor kelib, ishonsangiz, manga narkozni berdi, belimdan pasti. Qimirlamaydigan bo'ldi. O'zingiz uyg'oq. Ya, o'zim uyg'oq, ekranni manga, monitorni to'g'irlab qo'ydi. Mana, tomosha qilib yoting, otaxon, dedi. Mana, oldin qanaqa bo'lgan, hozir qanaqa bo'lyapti, shuni ko'rib ko'rasiz, dedi. Man yotibman, hech qayim, hatto pashsha yurganda ham yo'q, chaqish u yoqda yurganda ham yo'qda. Operatsiyadan oldin qo'rquvmidingiz? Juda qo'rqaman endi. Endi yoshim bir joyga borib qolgan odam, bir narsa bo'lib qolsam nima bo'ladi deb. Mana, bolalarim ham borib, hammasi nevara chevaralar o'sha yerda yig'lab o'tirib olgan, gap to'g'risi. Og'ir operatsiya shekilli. Bilmadim ham gapni, 45 minutda chiqdi, 45 minutda. Umridan baraka topsin o'sha doktorlarni. Siydik yo'lingiz to'silib qolgan ekanmi? Monitorda ko'rdingizmi? Uni monitorda ko'rdim. U bir hali qo'yni junni olganga o'xshab, shu mana shunaqa qilib, qirib, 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 uni shu bittaligi nima borku, banka, o'shani qariyb yarim nima chiqdi o'sha yerdan. O'simta deng. O'simtalar chiqdi. Man juda minnatdorman. Shuning uchun agar manga o'xshagan mana shunaqa kasali bor odamlar bo'lsa, hech qo'rqmasdan, hech qanaqa haligi nima qilmasdan, bemalol bo'lib shu operatsiya qildirib kelsa, yoshlik davriga qaytsin deng, a? Hamma qaytib maza qilasizda, maza qilasiz. Biz hozir qayerdamiz, tog'a? Kosonsoy shahri. Kosonsoy shaharni o'rtasi, bog' bor mana yerda. Mana shu yerda, 200 metr narida hokimiyat bor. Yettinchi maktabni yonida ekan. Yettinchi maktab bor, beshinchi maktab bor, rus maktab. Kotibjon tog'a desa, Kotibjon aka degan man. hamma taniydi. Bu yerdagilar Hamma bo'lsa, taniydi, sizni hammasi so'ramoqchi taniydi. bo'lsa. Hamma meni taniydi. Mana shu Kosonsoy shahar qishloqlari bilan hammasi taniydi meni, hammasi. Kim kelib, masalan, mani gapimga ishonmasa, mana man bilan, mana живой man bilan gaplashaveradi desa, man uni hech qanaqa muhobatsiz, hech qanaqa uni orasiga gap qo'shmasdan, chiroyli. Man u kecha Olimjon bilan gaplashganimda aytdim, nima deb aytadi desam, nima bo'lgan bo'lsa, shuni aytasiz, dedi. Shunaqa. Bitta narsani qo'shmang, bitta narsani olib tashlamang, qanaqa bo'lgan bo'lsa, shuni yoza aytavering amaga. Biz qo'rqmaymiz, chunki mana yerda bizga oldimizga kelgan odamlarni biz rozi qilib jo'natishimiz kerak, deb u kishi menga aytdi. Mana sizga to'g'ri gapni gapirdim man. Hech qanaqa bir muhovati yo'q bu ishida. Qiynalib yurganlar bo'lsa, qiynalmaydida. Albatta, o'sha qiynalib yurganlar bo'lsa, kelsa, keyin biladida, o'sha qiynalgan odam biladi keyin. Inshaalloh. Ha. Inshaalloh.